nazar bilan qarab, bilib-bilmay qilib qo'ygan gunohlarimiz mag'firat etsin. Bugun Muharram oyining 9-chi kunidir. Ba'zilarda har xil gaplar bo'lib qoldi. Chunki qo'limizga kelgan taqvimda bugun 8-chi kun. Aslida o'sha hayit namozini o'qish hisob kitobiga qarasak, bugun 9-chi kun. Bu taqvimga buyurtma o'sha avvalgi oy kirishdan oldin buyurilgan. Shuning uchun eski taqvim bo'yicha shu 8-chi kunga to'g'ri keladi, shuning uchun 8 bo'lib qolgan taqvimda. Bu bir tortishadigan, har xil e'tirozlarga sabab bo'ladigan ish emas. Shuning uchun bugun 9-chi kun o'zi tutganlar tutaveradi. 8-chi kun desa ertaga 9-chi kun, 10-chi kun bo'laveradi. Ba'zilar shuni ham gap deb yuribdi-ku, gap emas. Hech narsa yo'q. Aslida bugun 9-chi kun, taqvimda 8 bo'lib qolgan. Tushundilaringmi? Avvalroq buyurtma berilgan. Shu. Hech qanaqa e'tirozga sabab yo'q. Qolaversa, nafl roza. O'tgan safar aytganimiz xohlaganda tutadi. Bugungi juma suhbatimizning mavzusi ustozlarga ehtirom deb nomlangan. Biz ikki juma ilgari ilmning fazilati, islomda ilmning darajasi to'g'risida to'xtalib o'tgan edik. Bugungi suhbatimiz ilm egalariga, ilm beruvchilarga, ustoz murabbiylarga ehtirom deb nomlangan. Ma'lumingiz 1-oktyabr kuni mamlakatimizda ustozlar va murabbiylar kuni deb e'lon qilingan. Alohida ustozlarga, murabbiylarga ehtirom ma'nosida ularga alohida kunni bayram qilib belgilangan. Ana shu munosabat bilan bugungi suhbatimiz ularga ehtirom, ustozlarga ehtirom deb nomlangan. Islom dini avvalgi suhbatimizda va ko'p suhbatlarimizda aytganmiz, ilm dini hisoblanadi. Ilm islomning joni hisoblanadi. Xuddi odamning joni odam uchun qanchalik zarur bo'lsa, ilm islom uchun ana shunday zarur bo'lgan maqom. Usiz hech bir jamiyatning kelajagini tasavvur qilish mumkin emas. Usiz islomning kelajagini tasavvur qilish mumkin emas. Payg'ambarimiz alayhissalom muborak so'zlarida kun aliman aw mutaalliman aw mustami'an aw muhibban va la takun lil-khamisa fatahlik. Rasululloh shunday tavsiya berdilar. Olim bo'l dedilar. Olim degani ilmli odamni olim deydi. Olim bo'l dedilar. Yoki mutaallim bo'l dedilar. Mutaallim degani talib ilm degani, ilm o'rganuvchi degani. Yoki mustami'an ilm eshituvchi bo'l dedilar. Ya'ni ahli ilmlarni so'ziga quloq soluvchi bo'l dedilar. Aw muhibban yoki ahli ilmlarni yaxshi ko'ruvchi bo'l dedilar. Qo'lingdan kelsa olim bo'l. Qo'lingdan kelmasa doim talab ilmda yur. Ozgina ozgina bo'lsa. U ham qo'lingdan kelmasa ahli ilmlarga quloq soluvchi bo'l. U ham qo'lingdan kelmasa ularni xudo uchun yaxshi ko'ruvchi bo'l. Beshinchisi bo'lmagan halok bo'lasan dedilar. Demak, bo'ladigan bo'lsang ana shu to'rtta toifadan bittasi bo'l. Beshinchi toifa yo'q degan. Ana shu tavsiyalarga, uni tavsiyani qulog'imizga sirg'a qilib amal qilishlikka harakat qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhissalom 1400 yil oldin ana shu tavsiyani biz ummatlariga marhamat qilyaptilar. Alloh taolo Qur'oni Karimda ulamolarning darajalarini yuksaklarga ko'targan. Hatto bir oyat kalimada, ana shu oyat kalimada muhim, eng muhim ish bayon qilingan joyda ulamolarni Alloh taolo o'zidan keyin oyat kalimada keltirgan va maloikalardan keyin keltirgan. U o'rin, u maqom Alloh taoloning vahdoniyatiga, yakka
ملائکه‌لر گواهی بیاد. اولانی آرکاستن اهل علم‌لر گواهی بیاد. اهل علم‌لر الله ذکر کرد. قلم کنده مقام. اهل علم‌لر دانشند اولو مقام ده الله تعالی ذکر کرد. و اهل علم‌لری کورسات لیان دین مزد کورسات لیان اولو مقام. بیلیان اولو درجه. زمر سوره 9 آیه کریمه است. جواب بیت برابر بود میدنر. مجادله سوره سوم بر انشاءات کریمه. بسم الله الرحمن الرحیم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الله تعالى مرحمت خدا. الله تعالى سلطان ایمان کتریان لرنا و علم بریان لرنا درجه سی کتره. الله تعالی سیزلردن ایمان کلتریگنلرن درجهسی کترد. اهل علملر هم اوشی ایمان کلتریگنلرن سفده وزن. اهل علملر هم شونگی کرپ یتدی. لیکن الله تعالی علاقه ده ذکر قلیبدی. و علم بیرلیگنلرن درجهسی کترد. قره این مومنلرن سفده علاقه ده ذکر قلیبدی. من بو حالت هم من بو مقام هم هر بر مومن مسلمان دقتن تارتش گیری. هر بر مومن مسلمان حیات ده ازدگر نرسد شو باشد که الحکمت الله لتو المؤمن پیغمبر مزید علیه السلام حکمت مؤمنین یقات که نرسد دیدلر حیث ما وجده ها فهو احق بیه قیر ده تبسه اونو آنشنی که مؤمن مسلمان باشدن گره حقی را دیدل حیات ده یقات که نرسد نمه سیزد دیدگر نرسد نمه دیسه ایلم دی حکمت دی انا شو حدیث که موافق گپرگم مرس معنی یقاتکن نرسن حکمت دی حکمت اینم دیمه مومن مسلمان دایم انا شو نرسن طلب دی یشش گیرک و اما الاحادیث المشیرت الى التزور من المعارف کثیر منها قول رسول الله صلی الله علیه وسلم إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت في جوف البحر ليصلون على معلم الناس الخير رواه الترمذي پیغمبر عليه السلام دیدلر البت الله تعالى وملائكلر ويير وأصمان أهلر یر یوزده انسانلر هم از دیگر یر یوزده یشی دیگرلر دیگر و آسمان اهللر فرشتلر و باشقه یشی دیگر حتی نملتو فی جحری ها حتی تیشیدگی چماله هم و حتی الحوتو فی جو فی البحر دینگزنین کردگی بلق هم دینگزنین این تیگدگی بلق هم لیصلون علی معلم الناس الخیر آدم لرگه یخشیلیکنه اورگتوچیگه صلاوات ایتاده دیدلر آدم لرگه یخشیلیک اورگتوچی معلمگه قرن کم در صلاوات ایتا الله تعالی صلاوات ایتا الله تعالی نی صلاوات ایتشی دیگن علمالرمز الله تعالی مرحمت نظر بنا قرید دیگن الله نی رحمت بولنگ دیگن ملائکه‌لرنی صلواتی استغفار ایده آدم‌لرگه یخشیلیک اورگتادیگن لرگه معلم‌لرگه ملائکه‌لر و آسمان یدی یشیدیگن و دنگیزنی قردگی بلقلر هممسی صلوات ایده صلوات ایده دیگن استغفار ایده دیگن اولردن بولگن صلوات استغفار استغفار دیگن نمه استغفار دیگن ای ربمز
bu muallim bu ustozni gunohini kechir degan. Qarang, demak butun borliq olim uchun mag'firat so'raydi Allohdan. Butun borliq olim uchun Alloh taolodan mag'firat so'raydi. Lekin oxirgi paytda butun borliq hatto mukallaf bo'lmagan qiyomatda hisob kitob qilinmaydigan mahluqlar so'rayaptiki, insonlar g'ibat qilyapti. Aslida olimning haqqiga eng ko'p mag'firat so'raydigan kim bo'lishi kerak? Insonlar bo'lishi kerak. Nega? Chunki u olimdan eng ko'p manfaatdor bo'layotganlar kimlar? Insonlar. Ular insonlarga dars beryapti. Insonlarga xayrli o'rgatyapti. Maloikalarga yoki boshqa hayvonlarga emas. Demak, ularning haqqiga ko'p duo qiladiganlar insonlar bo'lishi kerak. Qarang, bu ta'limotdan biz qanchalik uzoqlashib ketganmiz. Ozgina bekor bo'ldimi, bir olimni g'ibat qiladilar. Qilmang. Aqilul kiroma asaratihim. Payg'ambarimiz alayhissalom ulug'laringizni xatolardan o'ting dedilar. Ulug'laringizning kamchiliklarini kechiring dedilar. Qarang, ulug'lar to'g'risida gapirib bo'lmaydi. Ulug'lar kim? Ulug'lar ana shu ulamolar, olimlar bo'ladi. Ularni xatolar, chunki ular ham banda. Ana shu narsani unutib qo'yamiz. Ular ham banda-ku. Ularning xatolarini o'tinglar dedilar. Qila al-ulamo sirojul azmina. فكل عالم مصباح زمانه يستضيء به اهل عصره علماء مزيتدلر علماء زمانلارining chirog'idirlar har bir olim o'zining zamonasining chirog'idir odamlar ana shu birga yashagan ham asl insonlar ana shu chiroqdan nurni oladilar al alim kasiroji Men marra bihi iqtabas minhu. Hizmatlarda keladi yana shunga o'xshash olim odam chiroqqa o'xshaydi. Kim uning oldin bilsa, uning nuridan va nuridan oladi. Olim yana shunday daraja berilgan. Al-olimu kal-ka'bati. Hizmatlarda keladi olim odam xuddi Ka'baga o'xshaydi. Ya'tiha al-bu'ada'u va yazhadu fiha al-quraba. Olim odam xuddi Ka'baga o'xshaydi. Uzoqdagilar unga talpinadi, yaqindagilar undan qochadi. Oldingda oqqan suvni qadri yo'q degan shunda. Uzoqdagilar shu odamni bir ko'rsamidi, bir duosini olsamidi deb talpinadi. Ana shu niyatda yashaydi, ana shu muhabbatda. Yonidagi qo'shnisini sezmaydi. Xuddi Ka'baga o'xshaydi. Ka'baga intilyapmiz mana. Yer yuzining boshqa bir chekasida. Lekin Ka'baning oldidagi odam uni bilmaydi. Al-muallimu yahrisu ala gharsi al-fadaili fi qulubi abnaiha wa banatiha, abnaina wa banatina, wa gharsi al-aqidati al-salima. والاخلاق الكريمه معلم odam o'g'il qizlarimizning qalblariga fazilatni urug'ini ekishlik bilan mashg'ul va sog'lom aqidani solishlik bilan mashg'ul va ularni karamli chiroyli go'zal xulqlar ularga berishlik bilan mashg'ul مهنة التعليم لا تساويها مهنة في الفضل والرفع ووظيفة المعلم من أشرف الوظائف وأعلاها تعليم مهنة تعليم برش ورغتش مهنة شند مهنة فزيلة انجك تنجل لغن مهنة مزيق إن شرف لي eng faxrli kasb hisoblanadi. Muallimning vazifasi ana shunday eng sharafli vazifalardan.
teng keladigan sharafda, fazilatda teng keladigan vazifaning o'zi yo'q. Ustoz otangdek ulug' degan xalqimizda naql bor. Ba'zan otangdan ham ulug' degan gaplar bor, ba'zilar achchiq chiqar ekan. Otangdan ham ulug' desa ham haqiqat bor. Unga xafa bo'lmang. Bir zotdan ustozingiz ulug'mi, otangizmi deganlarda ustozim dedilar. Nega desalar, otam ruhimni yerga tushishiga sababchi bo'ldi. Ustozim ruhimni yuqoriga ko'tarilishiga sababchi bo'ldi. Ana shunday tushunganlar. Qahri ustoz, behiki mehri padar. Ustozning qahri otaning mehridan afzal. Ustozlarga, muallimlarga ana shunday daraja berilgan. Ustoz qahr qilsa, otaning mehridan afzal bo'lyapti. Ustoz qahr qilsa, farzandimizni qo'yib qo'ysa, biz u ustozga borib tik turamiz. Nima haqqing bor buni ishga? Chunki ustozni biz maqomini bilmadik. Uning haqqini bilmadik. Ustozning haqqini shogird ado qilolmaydi. Hazrat Ali karramallohu vajha man allamani harfan qad sayyarani abdan in sha'a ba'a va in sha'a a'taqa dedi. Kim menga bitta harf o'rgatsa meni o'ziga qul qilib dedilar. Bitta harf o'rgatganiga shogird ustozga qul bo'ldi. Xohlasa sotib yuboradi, xohlasa ozod qiladi dedilar. Men uning quliman dedi. Ulug'lar ustozning haqqini ana shunday tushundilar. Shuning uchun ustozni mensimaslik, ustozni ranjitish, ustozning dilini og'ritish, uning nazaridan qolish juda og'ir narsa. Ustozning nazarini topish, rizoligini olish, duoyi xayriga sazovor bo'lish. Bu biz uchun katta baxt. Ana shu baxtni izlash kerak. Ustozni nazariga tushib qolsa, ustoz agar shogirdini yaxshi ko'rib qolsa, borini beradi. Ichini ochib tashlaydi. Bilganini hammasini beradi. U uchun nazar topish kerak. Ana shuni harakatda bo'lish kerak. Aleyhisselam dediler. Fadlul alimi alel abid ke fadlil kamari leyletel bedr ala sairil kevakib ve innel ulema hum varethetul enbiya ve innel enbiya lem yuverrithu dinaran ve la dirhaman ve innema varethul ilme femen ahadahu ahada bi hazzin vafir. Olim odamni obid odamdan fazli ulug'ligi, obid degani nafl ibodatni ko'p qiladigan odam. Olim odam ahli ilm odam. Obid odamda ilm yo'q. Lekin ko'p nafl ibodat qiladi. Olimni ana shu obiddan ustunligi, fazli xuddi Badr kechasida oy boshqa yulduzlardan qanday ulug' bo'lsa ana shunday. Badr kechasi degani 14 kunlik oy 14 kunlik bo'lganda oy to'liq bo'ladi. Ana shu to'lin oy osmonga qarasangiz yulduzlardan qanday farq qilib turibdi. Olim odam obidlardan ana shunday farq qiladi. Ana shunday ajratiladi. Ulamolar payg'ambarlarning merosxo'rlari bo'lganlar. Payg'ambarlar dinor, dirhamni merosga tashlamadi, merosga qoldirmadilar. Ulardan oltin, kumush qolmadi merosga. Ular ilmni meros qilib qoldirdilar. Kim ana shu ilmni olsa, ularning merosidan to'liq nasibasini olgan bo'ladi. Qarang, payg'ambarimiz alayhissalom olimlarni
dereceni hiç kim bilmiyor. Hiç kim. Peygamberimiz Aleyhisselam ahli ilimler yani şunca derece bilirler. Kale İbn Abbas radıyallahu anhuma lil ulemâi fevkal mu'minine mi'etu derece ma beynet dereceteyn mi'etu an. Abdullah İbn Abbas radıyallahu anhuma aytadılar. Mu'minlerinin üstüden ulemalarının derecesi 100 defa. 100 derece mu'minlerden üstün türen ulemalar. Her bir derecenin arası 100 yıllık masafa değil. Ana hesapla kadar. Alimlerin kendi derece belirliyor. Şunday derece belirleyen zatlarını gıybet kılıp olalım. Şunday derece belirleyen zatlarını kemsizlik olalım. Kale Ebu Derda utlubul ilm fe in acestum fe ahibbu ehlehu ve in acestum fe la tughyiduhum. Ebu Derda radıyallahu anhu aytılır. Siz ilim talep kılın. İlim öğrenin. Eğer kolunuzdan kirmese, kudretiniz yetmese, ahli ilimini yakışık öğrenirler. Uşenge hem derece var. Yette kıyamette Allah'ın huzuruna bağlanımızda ya Allah, uzun kolunu işlese kemer. Bitti kıslatım vardı şu ahli ilimlerini yakışık öğrenir mesela. Ana şu derecen tavuk gider. Uluğ faziletini tavuk gider, derece topar uşağı. Kolunu kelime diyor, lakin ilime gelen yaş görüyor. Bu peygamberlerin miras kurulanı yaş görüyor. Eğer onge hem aciz olsanız, şu hem kolunuzdan gelmesi kulağın yaman görmeyenler. Yani hiç olmasa, yaş kuralmayız kulağın yaman görmeyenler. Çünkü köp derseden ben de ayrılık. الشعبي صلى زيد بن ثابت على جنازة فقربت إليه بغلة ليركبها فجاء ابن عباس فأخذ بركابه فقال زيد خلي عنه يا ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ابن عباس هكذا أمرنا أن نفعل بالعلماء والكبار. İmam-ı Şabi rahmetullahi aleyh bu kişi tabi'ilerini, alimlerini buluyorlar. Sahabelerden keyin zatlar, alim zatlardan buluyorlar. Şu kişi dediler ki, Zeyd ibn-i Thabit bir cenazana okudular gelip. Zeyd ibn-i Thabit sahabelerini alimlerden. Peygamberimizin sahabelerini alimlerden. Bu şey Kur'an mushafını, Hazreti Ebu Bekir'in davullerde yazılan mushafını, hayatını rehber koyarlar. Son cenazanı okuyandan keyin o kişiye hacirlerini alıp gelişti. Ulağalarını alıp gelişti, minişlik için. Şunda İbn Abbas, Abdullah İbn Abbas bu kişi yaş sahabiydiler. Abdullah İbn Abbas bu kişi ilim dengizi hesaplanan sahabi. Mutercimul Kur'an, Kur'an'ın tercümanı degen lakabke yaşlıgıdan alim bugün sahabi, peygamberimizin dualarını arayan emekler Abbas'ın oğullar. Abbas radıyallahu anh'ın oğullar. Şu kişi Zeyd ibn-i Thabit ulağları gibi minemen deyip durgenlere de kerip ulağını cilavdan işlediler, yüganden işlediler. Ulağı kumulak etmesin, çıkışlarına yardım kılayın diyen mağlamda. Şunda Zeyd ibn-i Sabit, ey Resulullah'ın emeklerinin oğulları koyun onu dediler. Hıcalık bunu yaptılar. Ahl-i Beyt, ulağını üçlep duruştan hıcalık bunu yaptılar. Ey emekliler, Resulullah'ın emeklerinin oğulları koyun, üçlemeyin.
biz biz ulamolarimiz bilan ulug'larimiz bilan shunday ish qilishga buyurilyapmiz. Bizga shunday buyurilgan dedilar. Faqabbala Zayd ibn Sabit yadahu va qala hakaza umirna an naf'ala biha. بأهل بيت نبينا صلى الله عليه وسلم. شندى زيد بن ثابت عبد الله بن عباس قلنا قلتلر قلنا قلوف قلتلر وعيدتلر بز رسول الله نين أهل بيت لرجع شندى يشكرش لك كبير الجامع زيدلر ولاني ورتستك سميميات أمتنين اكتا عالم sahobalarning ikkita buyuk olimlari bizlar uchun qanday ibrat bo'lyaptilar. Bittalari kelib, yoshlari kelib, katta ulug'larni xizmatlarini qilyaptilar. U kishi ham hurmatlariga javob berib, qo'llarini o'pib, ehtirom ko'rsatib qo'yaptilar. Rasulullohning sahobalari ana shunday ibrat bo'lishdi. Ulamolarga hurmat. Shuning uchun qo'limizdan kelgancha ana shu qadriyat, ana shu ta'limotlarga amal qilishni Alloh taolo hammamizga o'zi nasib etsin. Ularni haqqiga doim duolar qilish, o'tganlarni duolarda yo'qlash, qolganlariga ham iymon salomatni tilash, yaxshilikni tilash bizlarning vazifamiz. Yuqoridagi aytgan aytib o'tdik, yana qaytaramiz. Ular nazardan topganim hech qachon kam bo'lmaydi. Ularning nazaridan qolganlar ham hech narsa bo'lmagan. Hech narsa bo'lmagan. Hayotimizda ko'plarni ko'rdik. Suhbatimiz nihoyasida fiqhiy masalalardan aytadigan so'zimiz namozning farzlari. Namozning 6ta tashqarida farzi bor, uni namozning shartlari deyiladi. 6ta namozning ichida farzlari bor, ularning rukunlari namozning arkonlari deyiladi. Namozning tashqaridagi farzlari, ya'ni shartlari 6ta. Birinchisi tahorat qilmoq. Tahorat toza suv bilan tahorat qilish. Ikkinchisi satr avrat. Satr avrat kiyim bilan, toza kiyim bilan namoz o'qish. Kiyim toza bo'lsin, pok bo'lsin va avrat yopilgan bo'lsin. Ba'zan kalta narsa kiyib orqasi ochilib qolayotganlar bor. Aytsak, ba'zilariga g'alati bo'lyapti. U namozga ich achmayapti. Orqasi ko'rinib qolsa namoz post bo'ladi. Namoz bo'lsa avratni, bitta avratni 4dan biri ochilib qolsa namoz bo'lmaydi. Namoz shartı farz. Farz soqit bo'lsa namoz namozga o'tmaydi. Shuning uchun avratni yopib turish kerak, shu kindigini tegidan qo'qqacha bel bilan mundoq aylana joy bitta avrat hisoblanadi. O'zi erkak kishida 8 ta avrat bor. Son bitta avrat boldir alohida avrat. Ana shu bitta avratni 4dan biri ochilib qolsa namoz buziladi. Demak o'sha kamar taqadigan joyimiz ochilib qolsa orqada namoz buziladi. Bunga e'tibor bermayapmiz. Orqadan birovni ko'zi tushsa, avratga ko'z tushgan bo'ladi, ko'z tushgan odamga qarash harom bo'ladi. Qarang, unga ham zarar tegyapti. Sen uzroqni kiyib olding. Namozga ich achish kerak, rahmi kelsin. Uchinchisi, joyi pok. Namoz o'qiydigan joyi pokiza bo'lishi kerak. To'rtinchisi, niyat, namozning niyatini qilish. Namozning niyati bilan takbir tahrimagacha o'rtada dildan boshqa narsa o'tishi kerak emas. Niyat qildimi o'sha zohati takbir tahrimi shunga niyatga bog'lanib ketishi kerak. Beshinchisi vaqt. Vaqtida namoz o'qish. Oltinchisi qiblaga qarab namoz o'qish. Bu namozni tashqaridagi farzlar. Namozning ichidagi farzlari takbir tahrimi Allohu akbar deb takbir tahrimi aytamiz. Ana shu takbir
6'dan 2'si kıyam. Yani tik duruyor.